Amaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bugun bizlar China Motors avtosaloniga yetib keldik. China Motorsda Jack M3 mikro avtobuslarini yangi partiyasi kelibdi. U yangi partiyada mana tonirovkali, monitorli, yana qo'shimcha funksiyalar bilan yetib kelibdi. Xullas, hozir menejerlar bizga tanishtirib o'tadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sizsiz, rahmat. Nima yangiliklar bo'ldi aka Jack M3da? Jack M3da yangiliklar o'sha hozir tonirovka qilib beryapmiz. Tonirovka. Hamda monitor. Mana o'sha mijozlarimizni talab xohishlariga binoan o'sha pastlarga, ya'ni tumanka hamda kameralarni qo'shib bermoqchimiz. Demak, hozir bu 5 tumanka kelyapti. Aha, 5 tuman kelyapti. Mijozlarning talab xohishlariga binoan tumanka hamda kamerani qo'shib bermoqchimiz. Ha, demak, hali keyingi partiyadan bo'ladimi endi? Keyingi partiyadan xudo xolasa shu narsani qilamiz. Tumanka bilan zadnik kamera shunaqa? Shunaqa, zadnik kamera. Xo'p. Bu avtomobilimizni narxi ko'tardimi, tushdimi, aka? Narxi 19 ming dollar bo'ldi. 19 ming? Demak, hali ko'targani ham yo'q, tushgani ham yo'q, 19 ming dollar. Yana chegirma narxlar bormi? YouTube kanalidan telefon qilsa, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Xudo xolasa. YouTube kanaliga kelsangizlar kelishtirib beriladi. Yana o'sha ko'plab murojaatlar bo'ladi mijozlardan. O'sha Chiriz bank qilib olsak bo'ladimi? Chiriz bank qilib olsalar ham bo'ladi. Faqat o'sha shartnoma beramiz. O'ziga qulay bankni tanlab olib, o'sha bo'lib to'lash asosida olsangiz bo'ladi. Faqat banklarni o'zingiz topasiz. Biz faqat shartnoma beramiz. Demak, bank bilan kelishib, nima qilib kelsa, shartnomani olib borsa, bank qabul qilsa, o'zlari topsalar agar arzonroq tushadi-da? Arzonroq tushadi. Shunaqa. Tushunarli. Demak, bank orqali ham chiqarib olyapti, demak. Shunaqa. Banklar shartnoma, nima pul o'tkazyapti, shunaqa? Shunaqa aka. Pul ko'chirilyapti ekan, mana bank orqali ham farqi sizlar bo'ladi. Shartnomani olib borasizlar, bank bularga 100% pul ko'chirib beradi. Bular sizlar nomlaringizga mashina chiqarib beradilar. Xo'sh. Mashina oldin ham tanishtirganmiz. 1.8 motor. Mana oldi ko'rinishini ko'ringlar. Oblisovkalari. Ha, o'zi ko'rsatamiz. Nechili disk edi bu? Bu 15 aka. 15 diskda yumshoq shinalarda. Gaz ham o'rnatilyapti? Ha, gaz, propan, metan farqi yo'q. Propan, metan tushadi. Atmosferli motor bo'ladi. Shu xalq taniydigan eng top o'rinlarda turadigan Jack M3 mashinamiz. O'zining kategoriyalari bo'yicha top o'rinda turadi, bemalol aytib bilamiz. O'sha buni bemalol o'sha bog'chalar bo'ladimi yoki qurilish tashkilotlari bo'ladimi? Qurilish tashkilotlari ham o'zi ko'p olyapti bu mashinamizdan. Har xil o'sha o'sha biznes uchun kerak bo'lgan insonlar xarid qilsalar ham bizneslari xudo xohlasa gullaydi. Tushunarli. Nechi kishilik edi bu? Bu 9 kishilik. 9 kishilik mikroavtobus. 9 kishilik mikroavtobus bemalol B kategoriyasi bilan haydab yursalar bo'ladi. Demak, B kategoriya ham bo'laveradi. Bo'laveradi aka. Orqasida 3ta, 5, 7, 9 kishi mana. Valitel bilan 9 kishilik. Buni mana orqa tonirovkalarini ko'rsatdik. Tonirovkasi yo'q edi. Bu zavoddan kelyaptimi shunaqa tonirovka yo? Yo, o'zimiz o'zlarimiz qilyapmiz. Qo'shib beryapmiz. O'zlarimiz mana bonusiga tonirovkalar qilib berishyapti. Zavoddan mana poliglarda keladi o'zi. Orqa sidenalari mana. Yo'l materiali sidenalarda podlokotniklari bor, qo'l qo'yadiganlari. Narigi tarafdan ko'rsatdik. Orqasi ochiladi. Orqada sensorni datchiklari bor, mana pastda. Bu yerda ham mana yuk yuklarni qo'ysizlar ham. Xullas, pastda zapaskasi, orqa pastda. Bor, zapaskasi ham. 1.8 motor, benzin tanlamaydi. Rasxod nechiklar? Nechta yoqadi bu? 7ta, 8ta aka. 7-8 litr rasxod. Benzin tanlamaydi. Endi benzin tanlamaydi deymiz, lekin bizani o'sha 80 toza topish ozgina muammo bo'lgani uchun 80ga ozgina 92 yoki 95 qo'yib. Agar toza topsalar 82 80 bilan ham yursalar bo'ladi. Ha, toza benzin bo'lsa 80 ning o'zida ham bez problemi yuraveradi. Mana sastayamiz mana. Ko'ringlar, pultga qo'yilgan ekan rullariga. Mana. Xolasi turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana monitor bilan keldi, shunaqami? Monitorni o'zimiz qo'yib berdik. O'zlar qo'ydi. Ha, bezi monitorda. Mijozlarning talablariga binoan. Monitorlar ustunovka qilib berilyapti, bo'lmasa. İkita pultta kelgan. Shunaqa, ikkita pultta kelgan. İkita pultlari bor, mana jack. İkkita pultlari bor, ikkovi ham bir xil. Parketlar ham kattagina. Bemalol narsalarni qo'yib ustiga. Mana bu yoqlari. Bardachoklari bor, bunaqa sumkachalari bor, bu yoqda mana joylari bor. Orqa yo'lovchilar uchun ham konditsioner alohida. Orqada ham konditsionerlar bor. Upravleniyasi o'sha orqani o'zida bo'ladi. Orqani o'zida. Tushunarli. Motorni ham ochib ko'rsatamiz. Motorni ochib ko'rsatamiz. Oldi ochildi. Ochildi? Aha.
xullas 1.8 litrli benzin tanlamaydigan motorda gaz ham qo'yaverasizlar, bemalol gaz ham ko'rinaydi. Mana motori. Tormozlar ABS, EBD mavjud. Ha, ABS'lari ham bor. Mana past qismlarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Bu xalqimiz anchagina tanib bildi-da bu mashinani. Ko'pchilik xarid qilyapti? Shunaqa, shunaqa. Kimgadir qiziq bo'lsa xarid qilaverasizlar. Boshlang'ich to'lov mabodo bank orqali ham qiziqsangizlar. Shartnoma o'sha bankga borib kelishib kelasizlar, bu yerdan shartnoma beradi, shartnoma olib borasizlar, pul kechirib berishadi. Boy bank bilan ham xarid qilsangizlar bo'ladi. Mana kimgadir yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. China Motors'da undan tashqari har xil elektromobillar ham bu. BYD, mana Leap Motor hammasidan bor. Hamda buni akasi Jack M4. Buni akasi jam M4dan ham bor? Ha, Jack M4dan ham bor. Demak, hozir bu M3 nalichida bor. M3 ha, bor, bor. M4-chi? M4 ham bor. Nalichidami? Bor, undan ham. M4 necha pul narxi? M4 22 ming dollar pad zakaz narxi, nalichida tayyor bo'lsa 23 ming dollar. Agar zakaz qilsalar, chegirma qilib beramiz. Zakaz qilsalar, chegirma narxlarda qilib beriladi. Shunaqa. Xo'p, akalar, o'z konditsionerlarini ham mana yo'q ko'rsatamiz mashinani. Konditsionerlari mashina ishlaydi dedilar. Konditsionerlar yondi. 2 ga qo'ydik. Hozir sekin muzdek havo kelishni boshlaydi. Mana deflektorlarni qaranglar, deflektorlari ham Mercedes'ga o'xshab chiqarilgan deflektorlar. Orqa konditsionerni ishlatib beribsiz. Mana bu yerdan havo kelishni boshladi muzdek havo. Xo'ras orqasiga o'tamiz hozir. Ruli yumshoq mana. Elektronni bo'ladi ruli. Elektronni? Ha. Gidravlikadan ham yumshoq. Ko'ringlar, ikkita barmoqda ham bemalol qaytarsangizlar bo'ladi. Konditsioner yondi, xolos oldilari lupali, linzali optikada. Qani? Eshigini yop. Xo'sh, mana yonini ishlayapti. Uch xil bosimda ishlaydi. Orqasiga. Ha. Hozir yuqori bosimga qo'ydilar, shamol orqagacha boryapti. Haqiqatdan konditsionerlari zo'r. Pastroq yo'g'ingchi. Ikkiga qo'ydilar, ikkisi ham o'zi normal. O'chirib qo'ysa ham bo'ladi orqani. Ha, ha. O'chirib qo'ysalar ham bo'ladi. O'chirib qo'ysa ham bo'ladi. Men mana uni yoqib ketaverasizda. Muzdek bo'ladi mashinaning ichi. Orqada ham mana zaryadka joylari bor. USB. Orqasiga ham o'tib ko'rsatayim. Eng oxirgi qatori ham keng. O'tirish qulay. Bu yerda ham mana zaryadchi joylar, bu yerda sidenalardan bemalol yotqizib, o'sha ketsalar bo'ladi. Sidenalar ham regrovka bo'ladi, demak. Ha, bo'ladi. O'zi ana bu yerda nimasi bor ekan. Orqa oynalari ham ochiladi, mana bu qismlari ham mana. Orqa oynalari ham bemalol ochiladi. Bu oynalari ham ochiladi. Kimgadir kerak bo'lsa, mana shunaqa mikroavtobusli murojaat qilasizlar. China Motors'ga zakaz qilsangizlar, zakazga necha kunda keladi aka? Zakaz shu aka bir oydan bir yarim oygachada. Bir oydan bir yarim oygacha yetib keladi. Shunaqa. Muddatli to'lov yoki avtokreditga xarid qilmoqchi bo'lganlar ham murojaat qilaverasizlar, bemalol. Yo'llari bor. Xolosa nalichida tayyorlari ham bor, M4 ham bor. Jack Sandrey bundan kattalari ham bor. Kimgadir qiziq bo'lsa albatta kelinglar, xarid qilinglar. Garantiyasi bormi? Garantiyasi bor. Albatta. Garantiya beramiz. 1 yil yoki 20 ming probeg beramiz. Hozir zavod bilan pregovor qilyapmiz. Xudo xohlasa garantiya muddatini ham cho'zdiramiz. Hozirgi kunda 1 yil yoki 20 ming probeg. 20 ming kilometr garantiyasi bor. Bundan keyin garantiyasini yana ko'paytirish harakatdamiz. Shunaqa, shunaqa. Kimgadir albatta qiziq bo'lsa murojaat qilinglar. Yana mijozlar uchun yana bitta yangilik, xudo xohlasa o'zimizda gaz servis bo'ladi. Bemalol o'sha metan yoki propan usunsa qilmoqchi bo'lsalaringiz, agar kelib garantiyali metan propan o'rnatib beramiz. Demak, o'zi yo'lga qo'yildimi? Xudo xohlasa endi. Ha, endi yo'lga qo'yiladi. Mana bemalol murojaat qilsangizlar, yo'lga qo'yildi desa ham bo'ladi o'sha. Tushunadi. Mana zapasga qismlariga bemalol gaz o'rnatishlaringiz mumkin. Metan ham o'rnatdim shu yerga. Bemalol aka, metan, propan o'rnatsa bo'ladi. O'rnatsa bo'ladi. O'rnatganlar bormi o'zi? Bor, bor aka. O'rnatganlar bor, hali bir nomi bo'lmayapti. Mijozlardan doimiy ravishda aloqada bo'lamiz. Shu qanday bo'ldi metan o'rnatsak, propan o'rnatsak, xudoga shukr, hozirgacha bir nomi bo'lmayapti. Nomi bo'lgani yo'q. Shunaqa. Murojaat qilinglar akalar, mana
kimyalar kızı bu saharet kılıyla mazafı hala bir adıken cahil ilgin. Kimyalar yoksa müracaat kılıp, kilip harit kılıyor aslında. Abi Cemal abi, benimce böyle hamalarsan ayıtıp öttük. Şuna kadar. Yani başka sağlar böyle, şu pastaki rakamlar gibi oldu müracaat kılıp. Telefon kılıyorsun ha? Telefon adresimiz kayırdaydı, Toshkent Sergeli'ydi ha? Toshkent Sergeli, öşe, Covid markasına gitmezsen, şaffaf metan zapravka bu. Ana bu tomonda Simma gazetesi o'sha mehmonxonasi bor. Simma gazetesidan shu 400 metr o'tib keladilar-da. Tushunali. Demak, telefon qilsa yana lokatsiyasini tushuntira olamiz. Shunaqa. Akalar, keyingi videoda ko'rishguncha mana bemalol China Motors'ga murojaat qilishlaringiz mumkin. Любой xil elektromobil, mikroavtobus bo'yicha rasmiy diler. Birinchi xil xolasi har qilishlaringiz mumkin. Aka, rahmat sizga. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling.